o'tgan safargi darsda rasuli akram alayhissalotu vassalomni xilqiy ya'ni yaratilishdagi suratlarini o'rgandik va o'ta daqiq hikoya qilinganini ko'rdik shuningdek rasulullohni tushda ko'rishda ham kimiki mana shu o'zlarini suratlarida ko'rsa <laughs> haqiqatdan o'zlarini ko'rgan <laughs> bo'ladi endi o'zlarini suratidan boshqacha ko'rdi masalan bir kishi rasululloh deyaptiyu lekin bu suratda emas aynin hozir biz ko'rayotgan suratda emas ulamolar ba'zilar aytganki u rasululloh bo'lmaydi deyishgan ba'zilar aytgan rasululloh bo'ladi modom tushingizda rasulullohni ko'ryapman dedizmi rasululloh bo'ladi lekin sizni holingizdan o'z uni idrokingiz o'zgargan bo'ladi yoki tanbeh uchun o'zgargan bo'ladiki sizdagi biror <laughs> nuqsonga ishora qilish uchun deydi ba'zi ulamo haqiqatini olloh biladi ba'zi sahobi kilomlarni o'sha tushlarida ko'rganlarini rasulullohni tushlarida ko'rganlarni yosh rasulullohni yoshligida ko'rgan keyin esda qolmagan keyin katta ulg'ayganda tushlarida ko'rganini hikoya qilib berganda katta sahobalar ayni rasulullohni ko'ribsan deyishgan tushimda rasulullohni ko'rdim shunaqa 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 suratda ekanlaride mana shu hozirgi biz aytayotgan suratni hikoya qilganda ayni rasulullohni ko'ribsan deyishgan nimaga rasululloh raslulloh alayhi vasallamni suratlariga shayton kirolmaydi desa u o'ngda ham tushda ham masalan sizga o'ngizda o'tib ketgan otangizni nomidan shayton kirishi mumkin yoki jin kelishi mumkin jin keladida man dadangman deydi dada surati kelishi mumkin mumkin tushigizda ham kelishi mumkin man onangman deb o'ngizda ham kelishi mumkin man otangman deb chunki jinlarda turli shaklga kirish imkoniyati bo'ladi shaytonda bor ammo rasulullohni suratlariga kiraolmaydi alayhialalom nima uchun desa o'sha qalblarini tozalangan paytida farishtalar shaqqi sadr voqeasida qalbdagi abdeşelge. o'sha shaytonni ulushini olib tashlagan olib tashlalgani uchun insonni shakliga shayton o'sha ulushi orqali ta'sir ko'rsatib keladi deydi o'shandan oladi deydi shaklni rasulullohdan u narsa olib tashalgani uchun u kishini suratiga kir olmaydi degan ba'zi ulamolar tafsirini shunday berishgan nima uchun kiraolmaydi desa u kishini vujudlaridan har bir banu odam odam bolasida bo'ladigan shaytonni nasibasi bor o'sha nasiba olib tashalgan olib tashlalgani uchun u kishini suratlariga kira olmaydi o'ngda ham tushda ham rasululi akram alayhissalotu vassalom bilan tushida ko'rishganlar albatta serob o'ngida ko'rishganlar ham ko'p o'ngida rasulullohni ko'rganlar ham ko'p ruhlarini ya'ni hmm, ko'rganlar ko'p bo'ladi hozirgacha hikoya qilinadi imom suyutini alohida risolalari bor bu to'g'rida rasululloh alayhissalotu vassalomni o'ngida ko'rgan e, tushida ko'rganlari haqida bir qancha naqllarni keltirganlar bu o'ta e, bir oddiy narsa unaqa bir xulofot deb ba'zi odam ishonmasligi mumkin u endi o'zini ishi u odamlar dinga ham ishonmaydigan odamlar o'zi asli asli ollohga ham ishonmaydigan odamlar lekin ollohga iymoni bor odam g'aybga iymoni bor odam farishtalarga iymoni bor odam uchun ruhlarning hayoti barhayotligi oddiy narsa barhayot narsa ko'rinishi shakllanishi mumkin u faqat sizni ko'zingizga bizni ko'zimizga ko'rinmayotgan bo'ladi qabr ahli ham bizni ko'zimizga ko'rinmayotgan bo'ladi xolos o'zi asli bor yashayotgan şey, bo'ladi o'sha ruhlar lekin bizni ko'zimizga ko'rinmaydi latif bo'lganidan o'ta nafis bo'lgan endi o'sha biroz bir oz jipslik olsa shakllanishi mumkin ko'rinishi mumkin yoki sizni ko'zingizdan olloh o'sha latif narsalarni ko'rishdan to'sib turadigan pardani ko'tarishi mumkin e, natijada ko'radi inson jinga ham ishonmaydi ba'zi odamlar oxiri ke chalinganlarni ko'rganlar ishonadi va jinlarni masalan biz e, insonlarni orasida ta'sirini ko'rib turganlar bor serob ichiga bo'lgani bor yoinki o'sha e, bir joyga bir zarar yetkazgani bor ko'zimiz bilan ko'rib qulog'imiz bilan eshitib his qilib turgan narsalarimizda u jin jin olamini insonlarni orasidagi ta'siri uni ham i ko'rmaymiz ko'zimiz ko'rmaydi odatda lekin kimlardir ko'radi e, va kimlardadir o'shani asorati ko'rinadi e, jin deganlar bor hozir ham serob demak o'sha ko'zimizga ko'rinmagan narsalar ham mavjudligi bu ayon narsa ozgina aqli bor odam buni idrok qiladi demak shunday ekan ko'zimizga ko'rinmaydigan ko'rinmagani bilan farishtalar yo'q bo'lib qolmaydi farishtalar bor biz alloh taoloni xabari bilan ishonganmiz rasulullohni xabarlari bilan ishonganmiz uni inkor qilayotganlar ko'rmagani uchun inkor qilayotgan bo'ladi siz bur narsani ko'rmasangiz u narsa yo'q degani emas u hech kim farishtani yo'qligiga dalil topgan emas ammo borligiga dalil topganlar bor jinni yo'qligiga dalil topgan emas hech kim u ko'rmayotgani xolos uni dalilimi ko'rmayapman deydi hop sen ko'rmasang sen bilmaganing bir narsani ilm bir narsani ilmni ifoda qiladimi yo'q bilmaslik ilmni ifoda qilmaydi bilmaslik johillikni ifoda qiladi afsuski o'sha johillikni ilm deb o'ylaydiganlar bor ko'rmadimmi yo'q deydi u o'ta moddaparast aqliyati moddaga cheklangan bunini tagidan narini ko'rmaydigan odamlarni gap xabarlarda şey, xabarlarda e, ham hamxud shundoq masalan sizga oyni haroratini aytadi keyin sizga astronomiyada o'qitadi oyni halorati pun baloncha marsni harorati fun buncha deb borganmisiz yo'q ko'rganmisiz yo'q ushlab ko'rganmisiz oyni yo'q qayerdan olyapsiz haroratni gradusi buncha deydi birovni xabaridan olyapsiz o'sha odam rostgo'yligi aniqmi ishonamiz rostgo'y deb o'ylaymiz lekin rasulullohni roztgo'yligichalik <laughs> aniq emas demak rasuli akram alayhisalotu vassalomni xabarlari ham va e, bizgacha yetib kelgan ashoblarni boshqa naql qilguvchilarni xabarlari ham ana shunday yaqinni aniq ilmni ifoda qiladi bizga bizga oyni gradusini yozib bersa astronomiya o'qib ishlayapmizu biz ko'rmagan oy haroratni ko'rmaganmiz oyni biz uzoqdan bir yumaloq narsa xolos ko'zimizga yulduz kichkina oy quyosh katta ko'rinadi holbuki yulduz katta quyosh kichkina bo'ladi masofasi uzoqligidan ko'zimizga kichkina ko'rinadi o'zimizga qolsa biz hissa a'zoni o'ziga tayansak yulduz kichkina oy katta quyosh katta oy katta asl ammo biz astronomiyada o'qidik yulduzni masofasi uzoqroq ekan 'shuning uchun kichkina ko'rinyapti yani. ekan u xabar u o'sha xabarni tasdiqlayapmiz bitta odamni xabari bizga o'xshagan xuddi shuningdek rasuli akram alayhi vaalam ko'rib eshitib anglagan narsalarini bizga xabar qilganlar o'shani biz ko'ramiz o'sha asosida farishtalarga iymon keltirganmiz jinlarni borligini borligiga ishonganmiz siz ham u kishini siz ham jinlarni xabari o'zi boshqa tomonlardan ham keladi ularni borligi demak ana shu xabarlarni hammasi ilm bo'ladi modomiki agar rost bo'lsa rasuli akram alayhissalotu vassalomni bir kishini o'ngida gavdalanishlari tushida gavdalanishlari modom o'sha xabarni berayotgan odam rostgo'y ekan bizga ilmni ifoda qiladi biz ko'rmasak ham bir qancha ulamolar ko'rganlarini aytganlar o'nglarida ko'rishganlarini aytganlar hozirda ham o'sha shunday ulamolar bor ko'rganlarini hikoya qilib berishgan o'zimiz eshitganmiz demak modom u kishi rost go'kan u kishi ko'rgan rasulullohni suratida ekan rostdan ko'rgan bo'ladi rasululloh meni suratimga shayton kirolmaydi deganlar tushida bo'lsa ham o'ngida bo'lsa ham o'ngida ko'rganlarni xabarlarini eshitarekanmiz inkor qilolmaymiz chunki u ko'rganini aytyapti alloh taolo bu ko'rib turib anglab turib roztgo'y odamni gapini inkor qilishni shunday bir ayblaganki merosga chiqib kelganlaridan keyin inkor qilishganda ko'zi bilan ko'rgan narsasida ko'rayotgan narsasida rasululloh bilan tortishasizlar ko'rib turibdiyu u kishi esinglar bormi yolg'on gapirmasligini bilasizlar idroki sahiyligini bilasizlar ko'ziga bu narsalar ko'rinadigan haligi jin tekkan odam emaslar u kishi aniq ko'rib turgan narsalari haqida sen ko'rmagansan deb inkor qilasizmi qaysi aqlga to'g'ri keladi yoki u narsa noto'g'ri bu gumon yoki yoki bu xuropot deysizmi ko'rgan odamga nimaga oyni gradusini xuropot demayapsiz birov o'lchab bersa o'zi bilganingiz yo'q birov o'lchab berdi aytyapti holbuki ilm har kuni yangilanib bir oldingisini inkor qiladi e o'ttizmaslikkan qirq ekan qirqmaslikan qirq besh degan gradus deb chiqaveradi va boshqa ma'lumotlar ham koinot haqidagi yoki modda haqidagi ilmlar ham hatto nazariyalar qoidalar qonunlar hatto shu e, fizika qonunlari nazariyalar o'zgaradi nyutonni chiqib eshteyn inkor qiladi qancha yillar nyutonni gapini ilm deb o'qigan insoniyat enshteyn chiqib olib turib u noto'g'ri degan taxminni ilm deb qaraydi taxmin u o'shanin uchun eshteyn o'zgartira olgan uni lekin bir odam ko'zi bilan ko'rib kelib gapirsa u opad deydi qanaqa aql bu bu nafsdan boshqa narsa emas o'zi xohlamayotgan narsani inkor qilishdan boshqa narsa emas u odami shuning uchun alloh taolo aytadiki ularni osmonga olib chiqib qo'ysang ham bu aql egalarini osmonga olib chiqib qo'ysang ham men sehrlanib qoldim deb turaveradi osmonga olib chiqib qo'ysang ham chunki bu aql bu nafs egasi tanol haqiqatni istayotgan odam emas u shuning uchun tan olmaydi shuningdek ruh olamini ham inkor qilayotganlar ana shunaqa moddiy aqliyat egalari o'zi musulmon bo'lishi mumkin ammo aqliyati faqat moddadan shakllangan ateist kalla bo'ladi aqli faqat moddadan shakllangan moddiy olamdan boshqa narsani tasavvur olmaydigan aqli moddaga cheklangan ojiz odamlar bo'ladi shular inkor qiladi keyin ulamolar ko'rganmiz deydi ishonmaydi unga inkor qiladi xuropod deydi boshqa deydi holbuki ulamolar ko'plari buni aniq isbotlaganlar va u so'zni aytayotganlar ko'chadagi oddiy odamlar emas ulamolar aqli joyida hissi joyida va xabarlari ham salmoqli bo'lgan keyin demak ana shundan bilamizki rasuli akram alayhissalotu vassalomni suratlariga shayton kirolmaydi ammo shu bilan birga u kishini tushda ko'rish mumkin bu hamma e'tirof etadi buni o'ngda ham ko'rish mumkin va ko'rganlar bor bu to'g'rida alohida risolalar yozilgan tushunarlimi endi o'shanda o'ngida ko'rganda tushida ko'rganda rasulullohni ayni suratlarida ko'rsa o'zlarini ko'rganlari aniq bo'ladi a shu yerda mana esimga kelib qoldi bir marta rahmatulloh domla ahmad rifoiyning bir hikoyasini aytdi u hikoyada rasuli akram alayhissalotu vassalomni qabrlariga borgani u kishiga shu muhabbat izhor qilib bayt aytgani va rasululloh qo'llarini chiqardilar qo'llarini o'pdi ahmad rifoi deydi qabrdan chiqardilar deydi bu hikoya rostmi yolg'onmi gap unda emas u bo'lgan bo'lishi ham mumkin bo'lmagan bo'lishi ham mumkin deylik masalan o'zi asli san'at bilan rivoyat qilingan san'at bilan rivoyat qilishgan suyutiylarda bor boringki o'sha san'atni zaif deylik boshqa deylik lekin muhimi u voqeani bo'lgan bo'lmaganligida emas muhimi shu bo'lishi mumkinligiga ishonish kerak inkor qilayotganlar ham ahmad rifoiyni tarixini o'rgandim yo'q ekan deb inkor qilayotgani yo'q bo'lishi mumkin emas bunaqa deb inkor qilyapti abu Musulman, aklen, Mel, bu musulmonni aqidasiga zid shar'an va aqlan bo'lishi mumkin musulmon odam shunga ishonishi kerak mayli bo'lmagan bo'lsin mayli ahmad rifoiy degan odamni o'zi tarixda bo'lmagan bo'lsin nafaqat voqea ahmad tarixda bo'lgan odam lekin farazan o'zi ham yo'q odam bo'lsin asli afsonaviy shaxs bo'lsin mayli lekin shu voqea bo'lishi mumkin deb bilish kerak nimaga nimaga bu g'ayibga iymonni bir juzi hisoblanadi ya'ni bo'lishi mumkin birinchidan karomat mo'jizaga bo'lgan iymonni juzi hisoblanadi karomatga bo'lgan iymon nimaga de, biz avliyolarni karomatini aqidada zikr qilamiz chunki payg'ambarlarni mo'jizalarini ikkosi hisoblanadi karomatlar yoki yani takrori bo'ladi shuning uchun aqialarda aqida kitoblarida ka avliyolarni karomati zikr qilinadi nimaga u nima uchun sen ko'rib turgan moddiy olamdan boshqa olam ham bor shunga ishon degan u sen ko'rib turgan moddiy qonuniyat olloh qo'ygan qonuniyat bu xohlagan paytda olloh o'zgartirishi mumkin bo'lgan narsa bu tabiat emas ya'ni tabiat o'zini o'zi yaratgan emas balki uni yaratuvchisi bor boshqaruvchisi hmm. bor o'zgartiruvchisi bor shunga ishon degani nimaga balini karomatiga iymon keltirish kerak o'sha odam avliyoligiga emas balki qonuniyat biz ko'rgan koinot qonuniyatlari alloh taoloning qo'ygan qonuniyati ekani va uni o'zgartirishi mumkin ekani va uni boshqarib turishiga iymon yuzasidan biz karomatni tasdiqlaymiz tushundingizmi hmm. karomatni tasdiqlarekansiz bu karomat jumlasidan bo'ladi rifoiyni voqealar bo'lishi mumkin bo'lmadi ham deylik lekin bo'lishi mumkin deb bilish kerak xurofot u bu devorgan odam aqli kalta odam g'aybga iymoni shakllanmagan odam faqat modda bilan aqli to'lgan odam alloh taolo asli risolatni yuborganda maqsadlaridan biri oxiratga iymon oxirat moddiy olamdan tashqari olam u faqat qiyomatdan uh, keyin bo'ladi emas hozir bor olam u ayni damda bor olam oxirat parallel bizni hayot bilan o'shanga iymon keltirishga chaqiradi risolatni yuborib keyin o'sha olamni haqiqatda borligini modda parast aqllarga ham isbotlash uchun moddiy olam qonuniyatini buzadigan mo'jizalarni beradi payg'ambarga nimaga payg'ambarga mo'jiza beradi birinchidan uni olloh taolo tomonidan kelganini isbotlash ikkinchi u kishi olib kelgan xabar g'aybdanligini ko'rsatish va g'ayb moddiy olamdan boshqa olamligini malakut olamini izhor qilish maqsad solih alayhissalom nimadan harsangdan tuya chiqarganlar harsangdan tuya tug'iladimi harsang toshdan yo'q nimaga chiqargan olloh sizlar ko'rayotgan -tüye, tuya tuyadan tug'ilishi yoki tuya tuqqan narsa tuya bo'lishi men qo'ygan qonuniyat xohlasam u toshdan tuya yaratdimi xohlasam tuya tosh tug'adi sizlar ko'rib sizlar qonuniyat deb e, o'ylayotgan qat'iy o'zgarishi mumkin emas deyayotgan koy narsanglar man uchun oddiy narsa u o'zim qo'yib qo'ygan qoida u takrorlangani uchun sizlarga boshqachasi mumkin emas bo'lib ko'rinadi ammo qudrat mani qo'limda qonuniyat mani qo'limda xohlasam xohlaganimni o'zgartiraman shu narsani ko'rsatadi shu bilan iso alayhissalom nima uchun madyamdan otasiz tug'ildi siz o'ylaysizki albatta bola tug'ilishi uchun ota bo'lishi kerak yo'q unaqa emas bola bo'lish uchun ota bo'lishi shartligi bu men qo'ygan qonuniyat xohlagan paytda buzaman degan bu degani siz ko'rib turgan moddiy qonuniyatdan boshqa qonuniyat bor siz ko'rib turgan moddiy olamdan boshqa olam bor shuni ishoning shunga ishoning shunga degan karomatlar ana shu jumladan bo'ladi mo'jizalar ham shu jumladan bo'ladi faqat farqi mo'jiza payg'ambar tahaddiy bilan chiqadi kim shunaqa qila oladi deb chiqadi vali tahaddiy qilmaydi chunki valiylar ikkinchi valiy qilishi mumkin vali qigani u uz, o'zini ixtiyorida bo'lmaydi asli kalomat ham olloh taolo joriy qiladi uni birovni qo'lida asli u kalomat valiyni qo'lidagi narsa bo'lmaydi alloh taolo bir bandasida joriy qiladi masalan masalan bir vaqtni o'zida bir soniyada adambaqa borishi mumkin makkadan madinaga bir soniyada jin boryapti shayton boryapti parishta boryapti nimaga inson borolmaydi borishi mumkin inson borolmaydi tanasi moddiy ma olamga qo'yilgan işte, tanasi vazni og'irligi va bu vazn hozirgi mana shu atmosferada tez yurolmasligi uchun xolos tez yuraolmaganli e, uchun xolos o'sha qonunni alloh o'zgartirishi mumkinmi xolos tushunarlimi demak mana e bu no, mavzumizdan ma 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 tashqari lekin bu qayerdan kelib chiqdi rasulullohni o'ngida ko'rish jumlasidan kelib chiqyapti hizr alayhissalomni ko'rganlar masalan son mingta ulamolar bu nimani ko'rsatadi bizga bu g'ayb olamiga bo'lgan iymondan kelib chiqadi yani, ko'zi ko'rib qulog'i eshitgandan boshqa narsaga ishonmaydigan odam u odam aqlni to'la ishlatmayotgan odam bo'ladi chunki ko'zi ko'rgan narsaniga ishonib tutgan narsasini issiqligini bilib eshitganini anglaydigan qobiliyat hayvonda ham bor u insonda bundan usti buni ustida yana boshqa idrok bo'lishi kerak ammo afsuski o'sha ulfoini voqealarda ancha shov shuv bo'ldi xulopot cho'pchak u bu deyishdi bu o'sha aql egalari xuddi o'sha aql egalari payg'ambarlarni yolg'onchi deganlar shular to'g'ri ular musulmon bo'lishi mumkin lekin aql o'sha mulhidlarni aqlidaqa shakllangan orada allohga kam iymon keltirgan joyi bor rasulullohga ishongan joyi bor kofir emas ammo aql tafakkur yo'nalishi o'sha xudosizlardan kirgan moddiy olamdan boshqa narsani angolmaydigan odamlar bo'ladi ular moddiy olamni idrok qilish ilm o'zi ilm nima asli biz boshqa darsda ham aytdik ilm nima asli deiz ilm mavjudni idrok etish har qanaqa ilm shu har qanaqa ilm nima u uxlaviy bo'ladimi dunyoviy bo'ladimi mavhum bo'ladimi ma'lum bo'ladimi a moddiy bo'ladii nima bo'lsa bo'lsin qanaqa narsani bilish nimanidir idrok mavjudni boricha idrok etish ilm bo'ladi har qanaqasiga masalan fizika nima uchun ilm jismni harakatini o'rgangani uchun harakat mavjud mavjudmi mavjud o'sha harakatni o'rgangani uchun ilm bo'ladi mavjud narsani ammo mavhum narsani hayol qilsachi ilm bo'lmaydi masalan siz hayolingizda uchsangiz sizni uchuvchi ekaningiz haqidagi xabar ilm bo'lmaydi siz hayolda uchgansiz ammo kimdir uchsa uni ko'rib turib idrok qilsangiz voqeada bor narsani idro qilganingiz uchun masalan qushni uchishi haqidagi ilm ilm bo'ladi qushni uchganini bilganingiz ilm bo'ladi burgutni uchuvchiligi haqidagi bilimingiz ilm chunki voqeda uchyapti ammo siz xayolingizda uchyapsiz o'zi uchganingiz yo'q voqeada uchmadingiz u ilm bo'lmaydi ammo voqeada nimaiki mavjud bo'lsa o'sha mavjudni voqeada qanday bo'lsa shuni shunday idrok etish hammasi ilm bo'ladi u toshga taalluqli bo'lsa tuproqqa taalluqli bo'lsa kimyo bo'ladi jismlarni harakatiga aloqador bilim bo'lsa fizika bo'ladi tushunarlimi koinot jismlariga taalluqli bo'lsa falakiyot bo'ladi inson tanasiga taalluqli bo'lsa anatomiya bo'ladi tibbiyot bo'ladi tushunarlimi hayvon olamiga taalluqli bo'lsa zoologiya bo'ladi nabodat olamiga taalluqli bo'lsa biologiya bo'ladi hammasi ilm shu bilan birga insonni ongiga taalluqli bo'lsa psixologiya bo'ladi tuyg'ularga taalluqli bo'lsa yoki yoki asabiga taalluqli bo'lsa neyrologiya bo'ladi to'g'rimi hammasi hammasi ilm nimadir mavjudni idrok etish ilm bo'laveradi boricha idrok etish bo'lsa endi xuddi shu mavjud narsalarni narsalar biz moddiy olam bizni o'rab turgani uchun shu moddiy olamdagi mavjud narsalar haqidagi idroklarimizni ilm deymiz ho'p bu olamdan boshqa olam bo'lsachi uni idrok etsachi birov a ha, u ham ilm bo'lishi kerak u ham bitta mavjudni idrok etishku balki bu moddiy olamga taalluqli ilmdan ustun ilm bo'lishi kerak chunki u ancha munchasi yetolmaydigan idrok bo'ladi u masalan jinni inkor qilgan ateistlar quropot deydi lekin bir odamni jin chalgan yoki bir jismni harakatlantirganini ko'rib turib keyin jinni borligiga ishonadi masalan kursini yiqitib yuboradi jin eshikni ochib yuboradi jin o'shani ko'rib turib e, keyin ishonadi ko'ryapsizmi aqli moddaga bog'langan qachon eshik ochilsa keyin jinni borligini biladi ammo kimdir undanol undan tashqari ko'rgan bo'lsa ko'rganini xabar qiladigan bo'lsa unga ishongisi kelmaydi ko'zi o'zi ko'rmagani uchun bu odam demak koinot ilmlarida ham shubha qilish kerak bo'ladi o'zi ko'rmagani uchun falakiyotda hamsuqilmayapti nimaga endi armstrongni xabarini ilm deb biladiyu boshqa bir odamni xabarini ilmmas deb biladi nimaga nima mezon bu hammasi ko'nikmadan chiqaolmaslik xolos inson ko'nikadi o'z ko'nikmamiz moddiy olamga ko'nikkan ko'zimiz ko'rgan qulog'imiz eshitgan narsa hammasi moddiy olam shuning uchun shu olam bilan bizni ongimiz shakllangandan keyin shunga ko'nikkan bo'lamiz xolos o'ta tor doirada shakllangan bo'ladi bizni ilmimiz endi yani boru ilm shu bor vujud shu deb bilishlik bu katta fahmlik bu yoyinki unga ishonsam g'aybga ishonsam men o'zimni o'zgartirishim kerak bo'ladi palon narsalarni qilolmayman degan o'zini nafsi havosidan iborat narsa bo'ladi u ko'pincha payg'ambarlarni inkor qilganlar yolg'onligini isbotlagan emas balki shun sen aytganini qiladigan bo'lsak biz qanday pul topamiz biz qanday palon maishatni olamiz unda mana bu narsani qilolmaymizmi undan ko'ra inkor qilib qo'ybormiz deyishgan hozir <laughs> ham xudosizlarni muidi aksari nafs havosi o'rgangan maishat yoki yani o'zi istagan narsalardan kecholmaganidan undan ko'ra shu dinni inkor qilib qo'yvor mazza qilib yashayman deb o'ylaydi lekin inkor ilm asosida bo'lmaydi va bu inkor uni qutqarmaydi o'lmayman desangiz ham o'lasiz dunyodagi hayot yo'q deng baribir yashaysiz iloji yo'q qo'linizda emas dunyoga kelish qo'lizda emas edi ketish ham qo'lingizda emas undan keyingi hayot ham bor yo'q bo'lishi sizni qo'lingizda emas ming inkor qiling iloji yo'q inkor qilsa qilaversin kim qilsa ko'zi <laughs> bilan ko'rganda tekshoradiki ana shunday moddiy aql bilan moddiyat bilan shakllangan kishilar keyin g'aybdan xabar qilsa inkor qiladi alloh taolo ana shu şu insonni shunaqa tabiatini bilgani uchun ularga o'zining huzuridan oxiratdan oxirat olamidan malakut olamidan xabarni payg'ambarlar orqali yuborgan biz o'sha payg'ambarga iymon keltirishimiz bilan o'sha olamga iymon keltirgan bo'lamiz to'la payg'ambarni o'ziga emas faqat u kishi olib kelgan hamma xabarga o'sha olamga iymon keltirgan bo'lamiz bu bizga nimani beradi narigi olamni tasavvur qilishni beradi demak u ham ilm bo'ladi chunki bir mavjud haqida xabar beryapti payg'ambar bu dinni gapi ammo bunisi ilm bo'lmaydi manavi fizika ilm jannatni tuprog'i cennet, falon narsadan bo'lgani haqidagi xabar din emas u ham ilm chunki sodiq xabar ishonchli xabar va mavjud bir narsa haqidagi idrok u ayni ilm mana bunday oxirat yoki g'ayb olamiga iymoni shakllangan kishilar ular uchun karomatlar oddiy narsa bo'ladi alloh taolo joriy qilishi mumkin bo'lgan narsa u ahmad rifoni voqeasini eshitgan paytida inkor qilmaydi faqat o'rganadi haqiqatda bo'lganmikan ahmad rufoiyda bo'lganmikan ayni shu odamni o'zida bo'lganmikan shu narsa shuni o'rganishi mumkin xolos ammo bu bo'lishi mumkin emas deyishi şey, bu mulhidni kallasi bu xudosizni ish şey bu xudoga ishonadi şey şey u odam gapirayotgan odam faqat aqli tafakkuri moddiy olam bilan shakllangan g'ayb haqida iymoni shakllanmagan uni o'shuning uchun qur'oni karimda boshidan boshlab taqvodorlarga hidoyat bu kitob الذين يؤمنون بالغيب غيب كي إيمان كيلتر دولار برنجز مو من نسبة شو غيب كي إيمان كيلتر آخرت ده وبالآخرت هم آخرت كي إيمان كيلتر آخرت شو حاضرق حيات وغن الدار الآخرة وبالآخرت ده مرات وبالدار الآخرة اليوم الآخرة ده باشقا نرسو اليوم الآخر قيامته الدار الآخرة حاضرق بار عالمه جنة دوزا هشي هبتو شو endi ana shu g'ayb olami kimgadir zuhur bo'lishi mumkin olloh g'aybni faqat payg'ambarlarga bildiradi yo'q alloh taoloni g'aybi taqsimlangan o'zidan boshqasi bilmaydiganlari bor farishtalar biladigani bor payg'ambarlarga izor qiladigani bor ommaga bildiradigani ham bor jinni biz ko'rmaganmiz biz uchun g'ayb lekin bir kishi ko'rgan unga g'ayb emas nisbiy narsa bo'ladi g'ayb olami tushunarlimi mutalif abdulloh masalan ulug' tobiinlardan qabristonga kirganda qabr egalarini qabrini tepasida o'tirganini ko'rar ekan mutarlifni kutib o'tirishar ekan kelib duo qilishini ularni haqqiga tobillardan imron ibn husaynni shogirdlari roziyallohu anhu bizga g'ayb u biz borib onamizni ziyorat qilamiz ko'rmasdan qaytamiz a u kishi borsa ko'rarekan qabr ahli yana payg'ambarimiz alayhissalom aytganlar qabrdagi bir odam azoblanadi insu jindan boshqa hamma eshitadi deganlar demak hayvonga g'ayb emas ekan bizga g'ayb bo'lgan narsa hayvonga g'ayb bor oddiy eshak bizdan ko'ra g'aybga g'aybdan xabardor bo'larkan o'sha holat o'sha voqeada tushundingizmi lekin faqat shu ko'zi ko'rgan modda narsalardan shakllangan aqli e, fizik olam bilan cheklangan moddiy qonuniyatdan boshqa narsani bilmaydigan odamlar ular oxiratga ishonolmaydi işanam ishonaman desa oxiratga u qiyomatda bo'ladi deb ishonagan bo'ladi ammo oxirat olamini tasavvur qilmaydi yonki iymoni oxiratga yaxshi shakllanmagan bo'ladi yani ana u kishilar keyin mana bunaqa voqealarni rasulullohni bir kishi o'imda ko'rdim desa hiz alayhissalomni ko'rdim desa yoki o'sha ahmad rifoiyni voqealarini eshitsa bular xurofot deb o'ylaydi yo xurofot emas faqat siz bilmaganini bir eshak bilyaptiyu qabrda u eshak bilgani siz bilmaganingiz bilan qabrdagi azobni siz bilmaganingiz uchun yo'q deyolmayapmizu xuddi shuningdek g'ayb olamidan alloh taolo xohlagan kishilarga xohlaganini ochishi mumkin g'ayb ilmi bo'ladi g'ayb kavni bo'ladi g'ayb ahkomi bo'ladi ilmi o'ziga xos ahkomi payg'ambarlarga kavn borlig'i xoslarga va boshqalarga ham bo'lishi mumkin alloh taolo o'zi biladi xohlaganiga ochadi u ana yani g'ayb shunday nisbiy narsa bo'ladi muhimi biz g'aybga iymon keltirganimizda shularni hammasiga iymon keltiramiz bu bizga nimani taqozo qiladi z nima uchun beriladi bu bu, ilm nima uchun talab qilinadi oxiratga ishonib o'shanga tayyorgarlik qilish uchun beriladi tushunarlimi ana shu ma'noda biz tushunamizki rasuli akrom alayhissalotu vassalomni tushida ko'rgan o'ngida ko'rganlar bor bu narsa rost va hozir ham bunga o'xshagan holatlar bor shahidlarni ruhlari bilan ko'rishganlar bor bizni oldimizga biz bir o'rtog'imiz biz darsimizda sherigimiz bor edi afg'on bola muhammad shu kelib aytdi bir afg'onistonda bundan bir necha yil o'ninchi yil ikki ming o'n e, o'n yettinchi yilimikan qaysi yili qorilarni qur'on haflasida amerika portlatdi qur'on haflasi bo'layotgan joyni amerika portlatdi o'sha yerda ko'p qorilar o'lgan yosh yosh qorilar o'lganlarni orasida bittasi buni o'rtog'i ekan bizni o'rtog'imiz tanishi endi o'rtog'imi lekin tanishi shu şey. aytib beryapti u o'lgan bola yosh yigit masalan o'n sakkizmi yigirmami atrofidagi bola hofiz quron o'sha amerikani bombasini ostida o'ldi inson huquqlarini himoya qiluvchi zotlarni qo'lida dunyoga madaniyatdan dars beraman adolatdan o'rgataman deydiganlar o'sha bola o'ldi deydi ukasini oldiga kelyapti deydi ukasi o'n ikki o'n uch yosh bola ekan ukasi akasi bilan gaplashib o'tirib dunyoda uzilib qoldi oxiri deydi oxiratni sizga oxiratdan darsi ochsa dunyoni qiziq qolmaydi dunyo umuman qiymatsiz bo'lib qoladi u ota onasi bizdan so'rayotgan ota ona bizdanemas shayximizdan so'rayapti qo'rqyapti bolasidan yosh bolasidanki bu umuman boshqa dan bo'lib qoldi deyapti akasi bilan gaplashgandan keyin akasi o'lgan kelib o'tiribdi deydi kelib o'tirib palonchida qarzim bor berib qo'ygin pistonchida haqqim bor olgin palon ishni bundoq qilib qo'ygin qolib ketgan ishlarini buyuryapti deydi borsa haqiqatda palonchidan qarzi bor borsa haqiqatda palonchini haqqi bor haqiqatda bor palon o'sha shayximizni oldiga borgin o'sha kishini qorixonasida man o'qiganman palon uyda palon xonada palon yotoqda yotib o'qiganman o'sha yerga borib turgin o'sha yerda qur'on o'qib turgin mani joyimda deyapti u ukasi bilmaydi akasi u yerda o'qiganini eshitgan emas keyin akasini xabari bilan boryapti o'sha qishloqqa borib haligi ustozni oldiga kirsa haqiqatdan shu yerda o'qigan edi deyapti bu bo'layotgan narsa hozir bo'layotgan narsalar jin kelib aytayotgani yo'q akasi kelib aytyapti shahidlar yashaydi deydi de alloh taolo bekorga aytmaydi boshqalar ham yashaydi ularni hayoti balandroq bo'ladi ruhoniy hayot xullas kalom rasuli akram alayhialot vassalomni o'ngida ko'rish ana shu jumladan hisoblanadi tushuntira oldimmi هوب في نظافة جسمه صلى الله عليه وسلم وطيب ريحه وعرقه ونزاهته عن الأقدار وعورات الجسد رسول أكرم عليه الصلاة والسلام من جسم لرنين تازا لغة هيد لرى و تير خشبوي و ترلي جركان لدغن ناپاك لك لردن و عيب لردن باك حقبه أما نظافة جسمه وطيب ريحه وعرقه ونزاهته عن الأقذار وعورات الجسد فكان قد خصه الله تعالى في ذلك بخصائص لم توجد في غيره ثم تممها بنظافة الشرع وخصال الفطرة العشر رسول أكرم عليه الصلاة والسلام تنالرن تازاليكا tanalarining xushbo'yligi terilarining xushbo'yligi va jismlarining turli nopoklik va jirkaniladigan narsalaridan va jismoniy ayblardan pokligiga keladigan bo'lsak bu to'g'rida alloh taolo u kishini bir qancha xususiyatlar bilan xoslagan edi u zotdan boshqasida topilmaydi bu xususiyatlar keyin ana shu xususiyatlarni ustiga yana shariatni toza tozaligi bilan shariatdagi tozalanish bilan va fitrat o'nta fitrat xislatlari bora mo'ylabni kalta qilish e, tirnoqlarni olish badanni tozalash a keyinnigosni tozalash va hokazo istinshoq bor og'izni yuvish burunni tozalash ana shu fitrat hislatlari bilan tamomiga yetkazdi o'zlari pok edilar jirkanadigan narsa tanalarida yo'q edi shundoq bo'lsa ham alloh taolo keyin shu fitrat hislatlari bilan u kishini kamolga yetkazdi o'sha pokliklarini va Ve alayhissalotu din tozalik ustiga qurilgandir dedilar bu hadis mana shu shaklda sobit emas ammo ma'nosi to'g'ri mana shu shaklda emas shu shu lafzlar bilan ammo ma'nosi to'g'ri islom poklik dinidir degan اسلام حدثنا سفيان بن العاص وغير واحد قالوا أخبرنا أحمد بن عمر أخبرنا أبو العباس الرازي أخبرنا أبو أحمد الجلودي وأخبرنا ابن ابن سفيان أخبرنا مسلم حدثنا قتيبة حدثنا جعفر بن سليمان عن ثابت يعني ابن أسلم البناني عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال ما شممت عن بر قط ولا مسكا ولا شيئا أطيب من ريح رسول الله صلى الله عليه وسلم أنس سيد موالك تدلر وكش رسول الله نخزمت لر الأونيل هي نا أمبر نا مشك نا أمنا برار نرسانا rasulullohdan ko'ra rasulullohni bo'ylaridan ko'ra shirin narsani tuymadim rasulullohni bo'ylaridan shirinroq na ambar na mushk na boshqa narsani tuymadim shamimtu ashmamu bo'ladi shamma yashammu ammo sham shamama yashmumu mashhur bo'lib ketgan ammo fasihrog'i shamima yashmamu tushunarlimi وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم مسح خده قال فوجدت ليده بردا وريحا كأنما أخرجها من جونة عطار جابر بن سمرة رضي الله عنه رواية قلنا دع رسول الله صلى الله عليه وسلم اخشني ينقل الرمس لجناك دلرك ينقل الرمس لجلر من أكشن كلاردة sovuqlik va xushbo'ylikni tuydim qo'llari rasululloh ko'rishganda qo'llari ko'pincha e, muzdek bo'lgan qo'llarida sovuqlikni sezdim e, va xushbo'ylikni tuydim go'yoinki attorni atir donidan chiqayotgandak edi attorni atir donidan atirdonidan kol qo'llarini go'yoki atirdonga solib olgandek gap شنو أفر يبت قول لارنا قال غيره مسها بطيب أو لم يمسها يصافح المصافحة فيظل يومه يجد ريحها ويضع يده على رأس الصبي فيعرف من بين الصبيان بريحها أنا يعني أكشد أن بشقة سيتدكي جاب جابر بن سمرة أن بشقة راوي لا ريتاد رسول أكرم عليه الصلاة والسلام قل لنا بنك أخش بويلجي أخش بوي تتسلل أمشنا خيد u xushbo'y qo'llariga surtganidan emas xushbo'y surtishlari bor edi ammo surtmasalar ham shunaqa xushbo'y kelardi <laughs> bir odam u kishi bilan ko'rishsa kun bo'yi qo'lidan o'sha u hidlari kelib turardi va agar bir go'dak bolani boshiga qo'llarini qo'ysalar o'sha bolani boshidan o'sha hid ufurib bolalaridan ajrab qolardi nam <laughs> rasululloh sollallohu alayhi vasallam Fecet ummuhu bi qaruratin tajma'u fiha 'araqahu. Fa sa'alaha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam 'an zalik fi tibina wa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu'nun anaları Ummu Sulaym, isimleri Suhayla yan Rumaysa değişken Ummu Sulaym, aldılar ki Rasulullah girdiler gündüzde. kirip o kunduzda uxlasa issiqlik kunida odam terlaydi rasululloh terlab ketdilar uxlab yotgan joylarida sulaym kelib kelibfri yani terladilar rasululloh deyapti uxlaganda de, uxlab qolib terlaganlar uzun voqea o'zi bu terlab badanlaridan suv qalqib qoldi shunda u sulay birte teri, terini olib teri parchani olib kelib rasulullohni yani o'sha yuzlariga qo'yib yoki yonoqlariga qo'yib terlagan joylaridan terilarini shimdirib oldi keyin olib kelib haligini siqib atirdonga siqib oldi atiri qo'yadigan idishga o'sha terlardan tomizdi keyin haligi teridan siqib qorura deb grafinni aytadi shisha idishdi aytadi shisha şişe shisha idishga e, olib kelib shunga rasulullohni terilarini jamladi deydi to'pladi deydi qanaqa to'plagan bundoq kelib sidirgan emas balki shimdirib turib shimgan narsani siqqan idishga shunda rasululloh nima qilyapsan bu nima qilganing dedilar shunda u kishi atirimizga qo'shib qo'yyapmiz atirimiz shirinroq bo'lsin uchun dedilar umuulam rasuli akram alayhisalotu vassalomga emikdoshlikdan xola bo'ladi o'shaning uchun yotaverganlar razoat jihatidan qarindoshlik bo'lgan

ko'chadan o'tib ketsalar o'sha orqalaridan qanchadir vaqtdan keyin o'tgan odam o'sha joyda xushbo'ylikni sezardi rasulullohni hidlari kelib turgan bo'lardi alayhi vamrh shuni rohuya o'qiydi muhaddislar haddislar rohuya o'zi asli roh degani yo'l degani veh biz degani bizdagi haligi bekdek gap beh ha yoki bek yoki yani bey deymiz to'g'rimi şey yani a shunga o'xshagan qo'shimcha ismga qo'shishgan masalan rohu roh yo'l bo'lsa rohvey yo'lchivoy degani bizni tilimizda yo'lchivoy lekin arablar uni o'zlarini vaznlariga solib rohuga o'qishgan muhaddislar lug'aviylar rohvey o'qishgan ko'proq ammo muhaddislar rohuga o'qishgan o'zi asli rohuvey bo'laveradi endi masalan deylik zigmun freydni biz freyd o'qiymiz arablar froyid o'qiydi biz guantanamu deymiz oruslardan olib arablar g'untana g'untanamu deydi g'untana har kim o'zini tiliga moslashib bor hitler asli biz gitler deymiz orusdan olib oruslarda h bo'lmagani uchun hni g deyishgan hitlerni gitler deb qabul qilishgan hormonni garmon deb qabul qilishgan hni ni aytolmagani uchun ollohu akbarni ham shuning uchun tatarlar allohu gu akbar deydi tatarlar nimaga hga til kelmaydi chuqur hga g qilib aytadi o'sha nemisdan nemisdan to'g'ri olganimizda biz gitler derdik o'rus orqali olgani uchun gitler deb olganmiz har bir til o'zini nutq so'zlaridan kelib chiqib o'zgartirishi bor Uh, shunaqa muhaddislar ham shuning uchun vaznga solib rohuya deb o'qishgan uh, rohuvay ishoq ibn rohuvaydan rohay zikr qiladilarki ana shu odamlar ko'chadan o'tganda orqalaridan oradan vaqt o'tib bir ko'chadan o'tsalar shu yerdan rasulullohni hidlari kelib turgan bo'lsa bu hid atirniki bo'lmas edi o'zlariniki bo'lardi deb zikr qiladi ishoq nimaga buni tayyorlayaptilar agar atirdan bo'lganda u bizda ham topilishi kerak edi u biz ham o'sha atirni sursak biz o'tgan ko'chadan ham keyin sha ketib kelib turishi kerak edi holbuki unaqa bo'lmayapti har qancha atirga cho'milib bir ko'chadan o'tsangiz ikki daqiqadan keyin orqangizdan o'tgan odam o'sha hidni bilmasligi mumkin o'n daqiqadan keyin ammo soatlardan keyin hatto aytishgan ba'zi vaytlarda peshinda bomdodgach o'tgan yo'llaridan peshinda ham hid ketmasdi deyishgan ba'zilar u rasuli akram alayhissalotu vassalomni atiridan emas o'zlaridan bo'lgan hidlari bo'lgan ishoq ibn ir shuni ta'kidlayaptilar ta'kidlayaptilarrasulullohi sallallohu alayhi va ibrohim al harbiy rivoyat qiladilar jobir roziyallohu anhudan nabiy sollallohu alayhi vasallam mani orqalariga mingashtirdilar ya'ni otga yoki eshakka orqalaridan ketayotib nubuvat xotamini xotam Kire, in bo'lgan bo'lgan ikkaakualarni o'rtasida payg'ambarlik xatmi bo'lgan payg'ambarlik muhri deyiladi payg'ambarlik muhri bo'lgan o'shani orqadan undan likkilab ketayotganda orqalariga og'zim yopishib og'zimga kirib qoldi o'sha u şey. kaptarni tuxumidaqa bo'rtgan narsa bo'lgan kichkina shu narsa og'zimga kirib qoldi deydilar faltaq mushukdaqa hid berdi ya'ni menga mushukni hidi va ta'mini berdi degan sizlarda ham yanibumi yasid yasidju sa bilan ham rivoyat bor e, yasiru degani yanimu bo'lsa hidi urdi deganga o'xshagan ma'no bo'ladi ya'ni o'sha xotamun buva ya'ni payg'ambarlik muhri badanlari xushbo'y bo'lgan o'ta xushbo'y bo'lgan ekanda uddi mushukdaqa bo'lgan ekan alayhi bu xususiyatlarni bittasi insonni ulug' bo'lishiga kifoya qiladi o'zi a rasulullohda jamlangan xususiyatlar بأخباره وشمائله صلى الله عليه وسلم أنه كان إذا أراد أن يتغوط انشقت الأرض فابتلعت غيطه وبوله وفاحت لذلك رائحة طيبة صلى الله عليه وسلم. رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر لر وشمايل لر اه لر تغرس ذا أورجنجان rasululloh alayhissalotu vassalom agar hojatga borib hojat ushlatsalar bir yerda yer yorilib o'sha narsani yutib uborardi yoki baul ushlatsalar o'sha narsani yutib yutiboadida o'rnidan xushbo'y hid kelib turardi turardik deb xabar berganlar deydi bu kishi endi san'at bilan aytmayaptilar bu xabarni lekin shunday xabar bor deydilar ammo bu to'g'rida san'at bilan kelgan rivoyat ham bor واسند محمد بن سعد كاتب الواقدي في هذا خبرا عن عائشه رضي الله عنها انها قالت للنبي صلى الله عليه وسلم انك تاتي الخلاء فلا نرى منك شيئا من الاذى فقال يا عائشه أو ما علمت ان الارض تبتلع ما يخرج من الانبياء فلا يرى منه شيء محمد بن سعد veyning kotibi bo'lgan muhammad ibn sad bu, yani bu ma'noda bir xabarni keltiradi oyisha roziyallohu anhudan u kishi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga siz haloldan ya'ni hojatdan kelasiz keyin o'sha yerda biz birorta bir, bir aziyatni ya'ni bir nopoklikni ko'rmaymiz shunda rasululloh aytdilarki bilmaysanmiki yer payg'ambarlardan chiqqan narsani yutib uboradi shuning uchun biror bir narsa bir bir ko'rinmaydi u yerda dedilar mana bu xabarni ba'zilar to'qima degan lekin to'qima emas balki asli bor xabar shuning uchun imom suyuti bu hadisga bu asarga juda ko'p yettita tariqni keltirganlar deydi yettita tariq ya'ni san'atni yettita san'at keltirganlar bu xabarning asli borligini isbotlash uchun hadal xabar va illam yakun mashhuran qala qawmun min ahli ilmi بطهارة هذين الحدثين منه صلى الله عليه وسلم وهو قول بعض أصحاب الشافعي من أبو خبر عائشة رضي الله عنه أنه عن خبر لر أجر مشهور بما سيام يعني محدث لر كوب لر رواية كما جام بوسهم رواية خيام بما سيام بر كانت أهل علم لر من شو إكي حدثنا يعني كتا وكشيك تهارت لرنه rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan chiqqan o'sha şey chiqindilarni najosat emas deb aytishgan ba'zi olur. ulamolar shofiyning ba'zi ashoblarni gapi ham shu ba'zi s endi nimaga deb savol tug'iladi o'zi asli mana ko'zingizdan yosh chiqadi to'g'rimi hazar qilasizmi yo'q hazar qilmaysiz ammo burundan chiqqanidan hazar qilasiz nimaga yoqimsiz bo'lgani uchun tabga demak bir yoki yani masalan badaningizdan teri chiqdi yuzingizdan masalan ter oqdi burundan oqqana hazal qilmaysiz yuzdan chiqqan terdan to'g'rimi demak badandan nimadir chiqishi o'sha narsani sizga chiqqanki badandan chiqqanki narsa sizga nafratlanadigan bo'lmaydi balki chiqqan narsani sifati sizni undan jirkanishga olib keladi ta'mi yoqimsizligi hidi yomonligi ko'rinishi xunukligi va hokazo agar madomiki rasuli akram alayhisalotu vassalomdan chiqqan o'sha chiqindilar şey agar unda shunaqangi jirkanadigan surat bo'lmasa demak u najosat bo'lmaydi o'zi o'zidan o'sha jihatdan aytishgan bu ulamolar tushunarlimi modomiki orqalaridan borsa o'sha narsada badbo'ylik bo'lmasa asar bo'lmasa shunday bo'lgandan keyin u najosat bo'lmaydi chunki bizdan chiqqani najosat bo'ladi u jirkanch bo'lgani uchun u yoqimsiz bo'lgani uchun agar o'sha sifatlari bo'lmasa u najosat bo'lmasedi u shuning uchun ko'zimizdan chiqqan yosh najosat qilmaydi yuzimizni tanadan chiqqanki narsa najosat qilavermaydi magahamki o'sha narsa o'sha bizni tibbiyot tili bilan aytganda mikrob bo'lgani uchun tab bilan aytganimizda yoqimsiz bo'lgani uchun u najosat deb belgilangan o'zimiz ham undan hazar qilamiz ammo o'sha yoqimsizlik bo'lmasa uni bo'yida ko'rinishida va hokazo demak u najosat bo'lmaydi deb aytishgan aytishganbuni abu nasr ibn fi buni abu nasr as sabboh hikoya qilganlar عن عن العلماء في ذلك أبو بكر بن سابق المالكي في كتابه البديع في فروع المالكية وتخريج ما لم يقع لهم منها على مذهبهم من تفاريع الشافعية قولنا لقولنا كلا قول القول إن مراد بازلر وكش بازلر طهارت لي جبعت لنا يعني رسول الله عليه الصلاة والسلام ده chiqqan çıkan chiqindilar najosat bo'lmaydi pok bo'ladi deb aytdilar to'g'rimi ba'zilar aytdi deyaptimi ba'zilar shunday degan bo'lsa boshqa ba'zilar unday emas degan deyem bo'ladida boshqa ba'zilar pok degan bo'lmaydi najosat degan bo'ladi ana yani shu ikkala qavlni deyaptilar ulamolaridan abu bakr ibni e, sobiq moliki o'zining e, ajoyib bir kitobi bor moliki fiqhi furu'u bo'yicha o'sha kitobda zikr qilganlar fi al-malikiyyati lam yaqa' lahum minha ala al-shafi'iyya qilganlardeganda murod bu gapdan murod shuki u kitob o'zini kitobi deb aytayotgan kitob kitobi qaysi kitob abu bakrni sobihni kitobi desa u molikiy mazhabini furug'iida ya'ni fiqiy juiyot masalalarida yozgan kitobi deydi o'sha kitob nima haqida desangiz molikiy mazhabini mazhabi bo'yicha fih furg'ularida hamda molikiylarda bo'lmagan shofiylarda bo'lgan tafri fariy hukmlarni molikiy mazhabi bo'yicha chiqarish haqida bu kitob tushunarlimi ya'ni molikiy ulamolarda bu abu bakrni sobiqni yuqorisidagi molikiy ulamolarda keltirilmagan fariy hukmlar bor yani juziy hukmlar bor shofiy mazhabida kelgan yani. ammo o'sha hukmlarni molikiy mazhabi bo'yicha qanday chiqaramiz desa shu to'g'rida yozganlar bu kishi o'sha tafsilotni orasida bu ikkala qavlni zikr qilib o'tganlar endi mana bu qavulning ya'ni رسول الله عليه الصلاة والسلام دنّ شكر نرسينغ فاكلية حق قول قاولنن. دليلن ما دي؟ سداليله. شو كي من رسول الله صلى الله عليه وسلم دن برار بر يا قمسس يا إنكي نا بق نرسة وجودك اليوم بس. ومنه حديث علي رضي الله عنه غسلت النبي صلى الله عليه وسلم فذهبت أنظر ما يكون من الميت فلم أجد شيئا u kishidan yoqimsiz narsa sodir bo'lmagani ya'ni vujudlarida yoqimsiz narsa paydo bo'lmaganiga dalil hazrati ali roziyallohu anhu rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etganlaridan keyin yuvganlar shunda aytadilarki rasulullohni yuvdim yuvdim tanalarini e, vafotlaridan keyin odatda o'liklarda bo'ladigan o'zgarish bo'ladi tanada shu narsani men bir qaradim bu kishida ham bo'larmikin deb ammo o'shanday o'zgarish bo'lmadi holbuki ikki kun uch kun yotgan jismlar ko'milishidan oldin dafngacha rasulullohni tanalarini ko'rdim odatda inson o'lganda o'ligi o'zgaradi ammo rasulullohni jismlarida o'sha o'zgarishni ko'ramanmi deb qaradim o'zgarish bo'lmadi shunda aytdimki hayotu mamotda o'ligingizu tirigingiz tayibdir pokdir yoqimlidir deb qo'ydiyana e, qo'shimcha qiladilarki o'sha tanalaridan vafotlaridan keyin shunday bir hid keldiki oldin ham unday hidni topmaganmiz biz ko'rmaganmiz tuymaganmizy ومثله قول أبي بكر رضي الله عنه حين قبل النبي صلى الله عليه وسلم بعد موته قدما شطيب تحيا وميتا يا رسول الله دي أنجابنا أبو بكر صدق خم رسول الله جسد لرنه وبفتر ومنه شرب مالك بن سنان يعني أبو سعيد خدري دمه يوم أحد ومصه إياه وتسويغه صلى الله عليه وسلم ذلك له vamin yana u kishini o'sha ikkala hadasni u kishidan pokligiga dalil bo'ladigan yana bitta hujjat shuki molik ibn sinon ya'ni abu said hudriy roziyallohu anhu uhud kuni rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qonlarini so'rib turib ichib yuborganlar yana jarohat bo'lganda jarohatni qonini so'rib turib keyin ustiga bir narsa qo'yib to'xtatishgan äh, qonni deb so'riladida haligi yana tezda otilib chiqmasligi uchun so'rib turib keyin ustiga haligi kuydirilgan paxta bir narsa qo'yib turib to'xtatishgan o'shanda so'rib turib dori qo'yadigan paytda so'rib turib odatda tabiblar so'rgan tupurib yuborgan e, u paytlarda hozira nasos asboblar bo'lmaganda endi tortadigan og'izda qilishgan so'rganda tuf deb tupurib tupuruorib keyin dorini qo'yishgan abu said hudriy şey, o'sha rasulullohni jarohatlarini e, davolamoqchi bo'lgan paytda so'rib qonni tupurishni o'rniga so'rib turib ichib yuborgan ekanlar shunda yani rasululloh sollallohu alayhi rasululloh unga indamadilar o'sha şey, ishini ishni qo'yib berdilar degan yani, tasvir yani. va aytdilarki endi bunga do'zax o'ti tegmaydi dedilar kanı, qoni qonimga kanı qorishdi qonim qoniga qorishdi bunga endi o't tegmaydi dedilar mana shu gaplari ham yana bitta dalil bo'ladi chunki agar najosat bo'lganda tupurib yuborgin deb aytardilar uni ichmagin tupuriorgin deb aytardilar lekin bir rivoyatda qaytib qaytib qilmagin buni degan rivoyatlar ham bor va misl mislu misu qaysi mislu mislu Mithluh shurbi malik ibn sinan hmm? abu said qudriyni o'sha rasulullohni qonlarini ichib ichibyuborganiga o'xshagan ikkinchi hodisa abdulloh ibn zubayrda u kishi rasululloh sollallohu alayhi vasallam qon oldirdilar va qonlarini idishda berib birov ko'rmaydigan joyga olib chiqib to'kib to'kibordedar u kishi olib chiqib tezda qaytib kirdi nima qilding degundi birov ko'rmaydigan <laughs> joyga to'kib yubordim dedilar ichibyubordim e, dedilar shunda rasululloh aytdilarki odamlarga sendan voy bo'lsin senga odamlardan voy bo'lsin dedilar bu nima degani sen senda shunday quvvat paydo bo'ladiki odamlarga zarba berasan qattiq va ularga holiga voy bo'ladi senga qarshi kelganlarni holiga chunki zarbang rasulullohni quvvatlari o'tdi unga qonlaridan seni quvvatingga bas keladigan bo'lmaydi odamlarga voy bo'lsin sendan shunaqa endi katta bir quvvat egasi bo'lib qolding aytiladiki ablah zubayr shundan keyin doim qizib yuradigan va doim jo'shqin bo'lib qolganlar deydi o'sha ichganlaridan keyin rasulullohni qonlaridan bir ho'plab ichib qo'yib ammo vaylulak degani odamlar senga zulm qilib oxiri seni o'ldiradi degan bu hajojni voqeasida bo'lgan yani. hajoj ibn yusuf ablohn zubayr makka mukarramada voliy bo'lganlarida halifa bo'lganlar hajoj borib u kishiga uzun endi voqea u kishini yenggan o'shanda kabani to'pga tutgan kabani to'pga tutgan alloh zubir namoz o'qirekanlar to'p kelib u kishining ridolarini bir tomonini yirtib ketgan namozdan qimirlamaganlar shunaqangi bir jasoratli shunaqangi bir yetuk katta shaxsiyat bo'lgan bo'lmasa o'zi o'ylang yashirinish emas to'p otyapti kabada u kishi namoz o'qiyaptilar kelib to'p ridosini yarmini olib ketyapti namozda qimirlamaganlar gapirish oson hozir yer qimillasinda imom mehrobni chekinib oladi jamoa tashlari chiqib ketadi ozgina qimillab e qolsa to'g'rimi u manjanaqqa tutib u kelib ridoni yirtib ketyapti u kishi namozdan qimirlamayaptilar shu darajada quvvat egasi bo'lganlar jismda ham shaxsiyatda ham oxiri ushlab o'ldirishib jasadlarini uch kun osib qo'ygan makka makkam evet. boshqalarga ibrat bo'lsin deb ibn umar kelib yig'laganlar ibn zubayr tug'ilganlarida birinchi tug'ilgan madinada birinchi tug'ilgan bo'lganlar hijratdan keyin hamma takbir aytib kutib olgan tavallud topganlarida chunki yahudiylar gap tarqatgan tarqatgandiki biz musulmonlarni sehrlab qo'ydik endi ularda bola bo'lmaydi hech kim tug'ilmaydi ulardan ular shu mana shu avlod qirilib ketadi deb gap tarqatgan edi qachonki asmo bin abu bakr ibn zubarni onalari zubarni ayoli abdulloh zubarni tuqqanda musulmonlar xursand bo'lib ketdiki yahudiylarni gapi yolg'onligi oshkor bo'ldi mish mishlari yolg'onligi o'shanin uchun hamma takbir aytib kutib olgan alloh umar yig'laganlar sen tug'ilganingda takbir aytilgundi vafotingda takbir aytilyapti yana degani shu ya'ni odamlardan senga voy bo'lsin ya'ni oxiri seni o'ldirishadi minan mink ya'ni seni zarbang

بطنك ابدا ولم يامر واحدا منهم بغسل فم ولا نهاه عن عوده عن عوده ولا نهاه عن عودة تور ولد شنة يا لو يغشي الروايات بالعيار بو ام ايمان بركة اسم لدي. رسول الله صلى الله عليه وسلم شوال رسول الله قالت مدينة منورة خرجت انا بوميه hojat madina kichkina joy bo'lgan o'zi hojatga tashqariga chiqishgan dashtga qumloqda o'rtada bir kichkina shaharchada madina hozirgi haram hududidan sal kattaroq bo'lgan xolos kichkina shahar bo'lgan tashqariga chiqishgan kishi ko'rmas joyga borib turib dashtga borib hojat ushlatib kelishgan odatda kam taom bo'lganlari uchun kam borishgan o'shanin uchun eplangan mo'mininlar odatda kechqurunda bir marta chiqishgan bir marta o'sha qorong'ida borib hojat qilib kelishgan xolos odatda erkaklar ham shunaqay bo'lgan keyin bir o'sha uylarni yoniga toratxona qilaylik degan maslahat bo'lganda uylarni yoniga toratxona qilishganda hidi kelib molol kelgan yana buziborib yana dashga chiqishgan o'shann uchun tabarruz deyishgan tabarruz degani tashqariga chiqish degani toratga borishni tabarruz deyishgan yoki yani bo'lozdan olingan deydi hojat chiqarishni xullaski tashqariga chiqib kelingan endi kichkina yengil tolat agar qistab qolsa o'shanga ham borib kelish gohida inson ulgurmaydi kech bo'lib qoladi shunaqada bir idishga bavul qilib qo'yib qo'yilgan keyin hojatga borgan paytida katta hojatga uni ham olib borib to'kib hojatni bitirib kelingan uzoqqa borib odam ko'rmaydigan joyga borib kelish kerakd ana shunday holatlarda rasul akram alayhissalotu vassalom o'sha idishga olib qo'ygan bo'lganlar umman shuni bilmasdan ichib olgan shunda rasululloh alayhissalotu vassalom aytganlarki endi qorning qaytib og'rimaydi deganlar bu kishi aytyapilarki ular o'sha yuqorida qonlarini ichib olgan yoki bavullarini ichib olgan kishilarni rasululloh qaytarmadilar yana qaytib qilishdan yoyinki og'zini yuvishga buyurmadilar bu o'sha narsalarning وحديث هذه المرأة التي شربت بوله صحيح ألزم الدار قطني مسلما والبخاري والبخارية إخراجه في الصحيح إلزامات الدار قطني دين كتبر إمام الدار قطني إلزامات كتاب إلزامات إلزامات نما ديسا دي بلوغة برنرسان لازم قلش ما سوزي إلزام r bu kitobi qanaqa kitob desangiz imomi buxoriy va imomi muslimlarni shartlarini o'rgangan hadisni sahiy deyishga nima shartlar qo'ygan ular o'sha shartlarni o'rgangan keyin o'sha shartlarga tushadigan ammo ular rivoyat qilmagan hadislarni topgan va aytadiki sizlarni shartinglar bo'yicha mana shu hadislarni rivoyat qilishinglar kerak edi sizlarga lozim edi shu hadislarni ham kitobinglarda chiqarishingiz degan ma'noda o'sha şey hadislarni to'plagan tushunarlimi ilzamat ya'ni imomi buxoriy bu yerda aytayotgani shu imomi muslim va imomi buxoriyga ilzom ya'ni chiqarishingiz lozim edi degan davoni qildi dora qutniy hmm. mana bu hadis bo'yicha hmm. rasulullohni bavullarini ichib qo'ygan hadisni ayolni ichib qo'ygani haqidagi hadisni shu xabarni idora qutniy buxoriy va muslimlarga ilzom qildi ya'ni sizlarni shartinglar bo'yicha bu hadis sahih kitobinglarga kiritishinglar kerak edi degan davoni yani qilgan deyaptilar ammo dora qutni unday davo qilmaganlaru bu yerda asosiy narsa ular imom muslim va buxoriylar sahiy deyish uchun sahobiydan tobilarni io eng kamida ikkitasi rivoyat qilsin degan shart qo'yishgan o'shanda بو هذه روايات خلين، ومامدان خزا حكيمها من روايات خلين، ومحمد بن ممكديرها من روايات خلين، ها؟ محمد بن ممكدير روايات خيان عانق أما حكيمتي وش عندك طلبوا جان، دارا خوتنش روايات خيان روايات شو؟ الرويات خيان دي روايات كفتمة دي ما بونا حدسنا كترش كريكة ده، دكان قابنايت كتر. واسم هذه المرأة باركته. واختلف في نسبها وقيل هي ام ايمن وكانت تخدم النبي صلى الله عليه وسلم قالت وكان لرسول الله صلى الله عليه وسلم قدح من عيدان يوضع تحت سريره يبول فيه من الليل فبال فيه ليله ثم افتقده فلم يجد فيه شيئا فسال بركات عنه فقالت قمت وانا عطشانة فشربته وانا لا اعلم. bu ayolni nomi baraka nasabi haqida ixtilof qilishgan aytishlaricha umma ayman nabiy sollallohu alayhi vasallamga xizmat qilardi u aytadiki ummaayman rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bir idishchalari bo'lardi qadah aydandan ya'ni xurmoni tanachasidan xurmoni tanasidan olingan aydan idishchada endi o'yib qilingan idishcha zurilari ya'ni yotoqlarini ostiga qo'yardilar karavotni ostiga tunda o'shanga baur qilardilar gohida bir kun o'shanga bavul qilgan ekanlar bir kecha keyin qidirib topolmay qolibdilar keyin umma ummaamandan barakadan so'raganlarida kechasi chanqab uyg'ongan edim ichib bilmasdan ichiboibman deb aytdim deydi shu yerda bitta nuqta atshana boru atshanatun o'zi asli fushada atsha bo'lishi kerak adshani ham bu lug'atda bor ko'proq nimada hozirgi amiyada misrda adshani deydi shu lug'atda olishgan bu hadisni bu ayolning hadisini ibn jurayj abdul malik ibn abdul aziz va undan boshqalar rivoyat qilishgan وكان صلى الله عليه وسلم في بعض الروايات قد ولد مختونا مقطوع السره. بعض الروايات لرد رسول الله صلى الله عليه وسلم حتنقلين كان بريولا لكن باشكى روايات ومشهور روايات حتنقل بابا ولا لا. وروي عن امه امينه انها قالت قد ولدته نظيفا ما به قذر. انا لا امينه. onamizdan rivoyat qilinadi keyi aytdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamman tug'dim tug'ilganda pok edi birorta unda bir nopoklik yo'q edi odatda bola tug'ilganda unda shu har xil shilimshiq narsalar bir narsalar bo'ladida yoqimsiz o'sha narsa yo'q edi deydi aishata anha ma farj rasulillah sollallohu alayhi vassallam قريشا رضي الله عنها روايات قلنا رسول الله صلى الله عليه وسلم اولاد من والمدمنين وعن علي رضي الله عنه اوصاني النبي صلى الله عليه وسلم لا يغسله غيري فانه لا يرى احد عورتي الا طمست عيناه علي رضي الله عنه روايات قلنا نبي صلى الله عليه وسلم من جواسيات قلب من بشكاسيوم مسجن وسيات قلنا negaki agar u kishini avlatlariga biror kishini ko'zi tushib qolsa ko'zi ko'rib qoladi ko'zi ko'r <laughs> qilinadi degani sipsidan qilib qo'yiladi degan mana shuning uchun oysha roziyallohu anhu ham ko'rmaganlar <laughs> boshqa ayollar <laughs> ham ko'rmaganlar va azrati aliga ham shunday vasiyat qilgan ekanlar vafotlaridan keyin yuvmoqchi bo'lib kiyimlarini yechmoqchi bo'lishganda ashoblar uyqu tutgan hammalari uxlab qolishgan endi hammadar hamma bo'lgan emas u yerdao'zi yuvadiganlar hazrati ali masalan ibn abbos roziyallohu anhu yoki husanin abbos shular bo'lgan o'zlarini yaqinlari ba'zi besh olti kishi bo'lsa masalan shu besh olti kishi yuvishga kelgan paytida kiyimlarini ecyuvaiyu atda mayitni kiyimlarini yechmoqchi bo'lishganda hammalarini uyqu tutgan uxlab qolishgan keyin g'ayibdan xotifdan nido bo'lganki nabiyingizni yechintirmasdan shu bo'y yin keyin kiyimlarini ustidan suv quyib yuvishgan ishqilib endi bu yerda hazrat ali aytganlari va nimaga bo'lmasam hazrati aliga shu gapni aytgan bo'lsalar rasiya bo'lslar nimaga yechmoqchi bo'lishgan degan savol tug'iladi balki ixtilof bo'lgandir hazrati ali yechmaylik desalar ba'zi sahobalar yuvish kerak deyishgan bo'lsa kerak balki u kishi kirguncha kimdir shu ishni balki kimdir qo'lini cho'zgandir endi hali yechmoqchi bo'lib hazrati ali aytmay turib hamma o'zi bilan o'zi ovorvoladiu شندي وفي حديث عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما انه صلى الله عليه وسلم نام حتى سمع له غطيت فقام فصلى ولم يتوضا قال عكرمة لانه كان محفوظا. عكرمة رضي الله عكرمة عليه الرحمه ابن عباس رضي الله عنهما روايات قلنا اي رسول الله عليه الصلاة والسلام حتى خرك ايش تلدوك keyin turib namoz o'qidilar torat qilmadilar deb turib ikrima aytadilarki chunki rasululloh mahfuz edilar saqlangan ya'ni u kishini qalblari uxlamasdi ko'zlari uxlasa ham idroklari so'nmasdi o'zlari uxlasalar ham uyqu o'zi asli toratni buzmaydi uyqu torat buzuvchi narsa emas o'zi asli toratni buzuvchi narsa tanadan najosat chiqishligi ammo kishi uxlagan paytda o'zini bilmaganda muskullari bo'shashganda yer chiqib ketishi mumkin o'zi bilmasligi mumkin shuning uchun u bilmaydigan holatga o'zini muskullarini ushlab turolmaydigan yoki yani o'zidan chiqqan narsani sezmay qoladigan holatga tushganda tolati ketdi deb hisoblanadi <laughs> ketmagan bo'lishi ham mumkin ammo ketgan bo'lishi ham ehtimoli borligidan ehtiyotdan tolati yo'q deb qaraladi shuning uchun hushidan ketsa ham ketadi jinni bo'lsa ham ketadi a he? uxlab qolsa ham ketadi uxlaganda hamki o'sha şey bilmaydigan bo'lib uxlagan bo'lsa lekin masalan bir kishi o'tirib uxlayapti ko'zi sal ketib qoldi bir qoqilib yerga yiqilib tushsa gurs etib yerga tushguncha bilmasa torati ketgan bo'ladi ammo yerga yotib qolmay turib o'zini qaytib tiklab olsa demak u odam muskullarni ushlab turgan bo'ladi torat ketgan bo'lmayi masalan yo'lda <laughs> mashinada ketyapsiz yaxshi o'rnashib o'tirgansiz maqadingiz ya'ni yel chiqadigan joy yaxshi yopilgan o'tirgansiz va o'zingizni idrok qilib ketyapsiz biroz boshingiz aqa baqqa chaypaldi ammo suyangan narsangizni olsa yiqiladigan darajada emassiz o'zingizni tutib ketyapsiz torat ketmaydi modom muskullaringizni idrok ushlab turar <laughs> ekansiz tushunarlimi endi o'sha holat ya'ni kishi o'zini bilmay qolishi idroklari so'nishi hislari uxlashi nuqtai nazaridan mabodo o'sha holatda bir yil chiqqan bo'lsa yo'q bilmagan bo'lsachi degan ehtimol bilan uxlagan odamni tolati ketadi deb aytiladi uyquni o'zi tolatni buzmaydi o'zi tushunarlimi lekin bilmay qolgani uchun buzilgan deb e'tibor qilinadi chunki odatda muskullar bo'shaganda albatta chiqadi odatda ammo rasuli akram alayhissalotu vassalomda shunday bo'lmas ekan aytganlarki tanamu ayni vala yanamu qalbi tanam uxlasa ko'zim uxlaydi ammo qalbim uxlamaydi ko'zim uxlasa ham qalbim uxlamaydi deganlar chunki rasulullohni qalblari doimo zikrda bo'lgan doimo allohga bog'langan bo'lgan bir lahza ham g'ofil bo'lgan emas qalblar shu e, bilan fasl tugadi keyingi faslda rasuli akram alayhissalotu vassalomning aqllarining yetukligi hislarining kuchliligi fasohatlari va go'zal shamoyillari to'g'risida bahs bo'ladi inshaalloh keyingi safar o'qiymiz <Sessizlik>